Bu пидарас ni yomon ko'rganman, bu iflosni yomon ko'rganman. Meni so'kib qo'shiq ham aytgan ko't, lekin yorib yuboribdi. Yaqin territoriyada bunaqa qo'shiq eshitganim yo'q edim. Реальный. Реальный yaqin kelajakda, yaqin 2-3 yil ichida bunaqa qo'shiq eshitganim yo'q edim. Sikib yuboribdi. Buzib yuboribdi, бля. Kimda bor o'ta so'roq, kimda bor? 2012-yillar уже Telegramda bor. Nimaga bunaqa dedikin deb ensasini qotirishadi. Eshit! Bir ko'z yumib ochdi, o'qishni bitirishadi. Xotira qolarkan asta bari-baridan. Vaqt o'tadi to'xtamasdan har dam. Bari farqing qolmas ekan qari qaridan. Asta kuzatarsan bari nari naridan. Asta zerikarsan barcha lari-laridan. O'tmishni eslab qolasan har dam. Bari farqing qolmas ekan qari qaridan. Asta kuzatarsan bari nari naridan. Naridan, nari naridan. Bu hayotiy tajribamiz sanasak necha yillik. Rangli suvlardan bezor bir to'yib oddiy suv ichaylik. Qancha qimmat suv bo'lmasin, artizandek bo'lolmaydi. Zerikali soatda ko'pchilik vaqtni bilolmaydi. Dovonib o'tadi vaqt, bugun bizga to'xtadi vaqt. Qarimadi nega turib bugun o'tmish to'xtadi na. Sevgi izhor qilish uchun boshqalardan olingandek. Bugun o'sha kunlarni eslab xuddi sog'ingandek. Endi bozorcha emas, supermarket bo'lib ketdi. Sezgilarni qas etadigan so'z просто yo'q bo'lib ketdi. Oldin oyni qosh ko'zi bo'lardi, buni kim ko'rgan? Kim bir marta bo'lsa ham podyezdda.